Hammaga salom. Bu videoda biz maktab hayotining ikkinchi qismini olamiz. Diyorbek, salomlashib qo'y. Salom, obunachilar. Ha, o'tgan videoda 3 kunda 6 ta like yig'ib tashlabsizlar. Молодец. Uchinchi qismini ko'rishni xohlasanglar, video oxirigacha ko'ringlar. Nechta like kerakligini aytaman. Unda videoni boshladik. Ertalab bo'ldimi? E, bitta ko'rish soatda. Yo, soat 9 bo'lib ketibdi. Yana kech qoldim. Ey, narslarim olayda men. Ovqat ham yeb oldim. Qornim to'q. Ovqat topib nima qilaman? Xo'sh, pulimni olaman. Yo, kitobim. Bir pul yeb olay. Bo'ldi, yaxshi. Endi ketdim maktabga. Pulimni so'rab ketdim. Nima kech kelding? E, ustoz, kech kelibman-da endi, uzr. Bo'pti, bor, joyingga o'tir. Xo'p, rahmat. Menga ko'zingni g'ilay qilma. Eh, ustoz. Nima нервный bo'lib qolibsizmi? O'zing ko'zing bilan menga g'ilay qo'yapsan. E, ustoz, ey, mayli. Bo'pti. Nazoratga chaynayapsan. E, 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 Uxlab kel, bor. Ustoz, нормальный gaplashing. Puflab kelding. Tashlab kelding. Ustoz, bu yoqqa endi. Nima? Obunachilarim bittasidan so'rashgandi. Nima? So'rashmagandi. Mana sizga, ha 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 ha. Ustoz, qarang, qarang. Hoppa. Ustoz, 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 ustoz. Urmayman, bu yoqqa. Xo'p. E, ustoz, ey, urmang. Jonimga tegma unda. Xo'p, ustoz. Par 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 par. Xo'p, ustoz, rus til xonasiga chiqamizmi? Ha? Yuring, ketdik. Bolalar, bizda rus til xonasi bo'ldi. Hammasi o'zgarib ketdi. Mana qaranglar, rus til xonasini. O'tiring joyimga. Ustoz, darsni boshlaysizmi? Ha. Birinchi rus tilidan anu mevalarni o'rganamiz. Xo'p, ustoz. Olma nima ruschasiga? Olma, яблоко. Kartoshkachi? Kartoshka, картофель, ustoz. Nima? Ha, bo'pti. Qara, bo'lmasam tek. Bananchi? Banan bilmayman. Banan bo'ladi, banan. E, banan bo'ldi, tushundim. Mandarinamchi? Mandarin, mandarin bo'ladi. Yaxshi, unda apelsinchi? Apelsin, apelsin. Yaxshi. Bo'pti unda. Ey, nima qilyapsan? Ustoz, ruchkam bilan kitobimga yozyapman mana. Yaxshi. Bo'ldimi, ustoz, dars tugadim. Ha. Bo'ldi, ketdim men, ustoz. Ustoz, qornim ochgani, magazindan narsa olib kelsam maylimi? Aytdi, yangi magazin qurilibdi. Xo'p, bor. Rahmat. Hi. Bolalar, men aytdim, yangi magazinimiz qurildi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana suv qancha? Bitta izumrud. Stekchi? Ikkita. Mayli, bitta suv bilan bitta stek olay. Mana, ili mana. O, narsalaringizni ham olibdim, bitta olma ham oldim mana. Ha, ha. Narsalarimni ham olishdi endi. Ha, zo'r-ku, qarang, mana 3 ta izumrud bo'ldimi? Ha. Qo'yapman. Sog' bo'lasiz. Bo'pti, charchama. Ko'rdinglarmi, shunaqa yaxshi odamlar ham bor. Ustoz, narsani yeb oling endi. Bo'pti, yeb ol. Nyam nyam. Nyam nyam nyam. Ustoz. Nima? Bo'ldi, joyimda o'tiraman. Ey, qara. Matematikani o'rganasanmi? Ha, o'rganaman. Unda bo'pti. Qara. 10 ga 10 nechi? Endi 20. Iqbol, qisib o'tir. Ustoz, bitta urib qo'yganmi shunchami? Yonga boraveradi. Iqbolni uraverma, bashanga olib qo'yaman. Bo'pti, Jamol uraman. Ey, Jamol, qisib o'tir. Ustoz, Jamolga ham Akmalni, baxtga Akmal. Akmal jinnimasan, Akmal emas bu. Akmal ustoz, ismini ham esingizdan chiqaryapsizmi? Ustoz, bolachani urmang, meni uryapsiz. Bo'pti. Bor, uyingga ket. Hap, hap. Eshik ochib berish kerak, ustoz. Ustoz, kech bo'pti-da, bittasi. Bolacha yo'qol. Hap, qo'ying. Mayli. Ustoz, kech bo'pti, ketaveraymi? Ket. Sog' bo'lasiz. Xo'sh, bolalar, mana shunaqa jinni odamlar ham ko'payib ketdi, yashil kiyimdagi. Yuraveradi, orqamdan qulaveradi. Bu basharasiga. Endi bet qo'limni yuvaman. Endi narsalarni qo'yib qo'ydi. Suvimni ham ichyapman. Endi mazza qilib dam olaman. Nima bo'ldi? Yana kech qolyapmanmi endi? Ha, ko'raychi bitta telefonni. Yana kech qoldim, soat 9 bo'ldi nimaga? Narsam olay. Mayli, 100 dollarimni olay. Men bolalar 100 dollarim bor. Kim bilsa bilar. Narsalarim kecha dars qilgan ustoz urishmasa bo'ldi. Yana ustozga prank qilaman. Qo'limni yuvib olay-da. Yuvamanmi? Mayli, hech narsa qilmaydi. Unda ketdim. Ketdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh. Assalomu alaykum, ustoz. Men kech kelding yana. Ustoz, uxlab qo'yibman, o'zi har kuni kech kelyapman-ku. Bo'pti. Bor, joyingga o'tir. Ustoz, balandroq gapiring, eshitmayapman. Bor, joyingga o'tir. Hop. Par par par. Ey, jan. Hop. Kitobingni berchi. Matematikami? Ha. Ustoz. Ber. O'zi urib o'ldirib qo'yaman. Xo'p, mana. May. Ber degan sari ber. Ustoz, mana. Turib ber, turib. May, ustoz. Mana ustoz, o'ng. Ustoz bilib qolmasa bo'ldi. Nima matematikani qilmading? Ustoz, ana Kech endi-da. Qo'rqibman. Ustoz, urmang. Uraman deb ikkita. Og'ridi. Bering. Tak. Unda holga chiqazaman seni. Nimaga? Bittasi aytma, aytma, aytmachi, aytmachi. Nima jonim ketdi? Bu yoqqa yur. Xo'p, nimaga ustoz unaqa qilyapti itini? O't bosib ketibdi ustoz, qarang. Qara, bo'pti. Maktab Ha? 3 marta mashina aylanib kelishing kerak. 3 martalar? Ha. Boring, e? Ustoz, yaxshi, mana tozalaymi? Tozala, tozalab qo'y. Ishlar ustoz. Obunachalaringga gapiryapsanmi? Yo, yo, yo. Par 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 pa pu pur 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 pa. Uncha qattiq baqirma. Xo'p. Ey garang. Rosa baqiradi. Qulog'im kelmiyor. Ustoz. Nima? Qulog'imni teshib olding. Ketdimmi? Mana men terib bo'ldim. Ustoz, qornim ochqab ketdi. Narsam yeb olsam bo'ladimi? Yeb ol. Ha. Ustoz. Mang siz degan bitta narsa. Nima? Suvartim. Shu shayini, shu shay. Urmang, urmang. Urma, shu shayini bilan sovuq turma, bashangni yo'g'ir qo'yadi. Ko'zing, ko'zingni qara. Xo'p, Uni ustoz. ko'p uxla, buncha kech uxlaganingda ko'zing qizarib ketdi. Ustoz, men telefondan kecha PUBG o'ynadim, nima dey? Ko'zing g'ilay bo'lib ketdi. Qo'p, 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 qo'p. Ustoz, xleb yeyman men, xleb. Magazin chiqib keldi, ustoz. Xo'p. Shu biz Assalomu alaykum. E, vaalaykum assalom. Menda 100 dollar bor. Xohlagan narsam olaveraymi? Ha, olur. Rahmat. Nimalar olaman? Qo'limga tushgan narsa olaveraman. Ye. Kecha bering, pulim bo'lmabdi mayli. Bo'ldi. Brak kassangizga 100 dollar tashlab qo'ydim. Bo'ldi, ketdim. Mayli. Ko'rdilaringmi, oblacha? Menda sho'rva bor. Ana quyon go'shtida. Ustoz, turing, nima? Maktabda o'qiysiz. Qarang, menda sho'rva bor. Hozir boshingga uraman hozir. Shuni nima? Unga. Endi-da. Qara, qara, qara menga qara. Mana yaxshisi ko'zing menga qara. Bo'ldi, ustoz, bu dars o'ting, dars o'ting, joyga tegsiz. Ustoz, obunachilarimga bitta narsa deb qo'ying, layk bilan obuna bo'lishni aytib qo'ying. Yettita laykdan keyin keyingi qism chiqadi. Deng shunday. Obunachilar, avval 7 layk yig'sanglar, yana bitta video olamiz. Uchinchi qismi chiqadi, a, ustoz? Ha, uraverma, jonim ketyapti. Ustoz, bo'ldi, bo'ldi. Hozir o'ldirib qo'yaman. Tfu. Aqlli. Yaxshi narsa. Tupurib keldim. Ha, yaxshi. Jonim kamayapti. Ketma. Ustoz, bo'ldi. Qara, qara, qara aytaman. Ustoz, men. Ustoz, men ona ona. Ona tildan ham qilmabman. Qara, yapti kitobingni ber. Qaysi kitobim, ustoz? Ona tili, ona tili. Aytgancha, menga emas, ona tilini olib kelmadim. Ustoz, ona tilini olib kelmagandim. Iqbol bo'g'izlarayman, bo'zrayman. Ustoz, bo'ldi. Ustoz, bo'ldi. Jamshid. Jamshid. Ustoz, Jamshid yo'qolib qoldi kechagindek. Iqbolga o'xshab. Qayerga yo'qoldi? Bilmayman, ketib qoldi. Bitta urdim, bunday qarasam yo'qolib qoldi. Do'stga, do'stga. Ustoz, kech bo'pti, men ketaverayman uyga. Ustoz, layk bilan obuna bo'lishni aytib qo'ying. Videoni yakunlayman. Do'stlar, agar bitta layk yig'sanglar, uchinchi qismini ham ko'paytirib qilamiz. Bo'ldi, ustoz. Xayr. Qo'yil. Ketdim. 7 layk qilib qo'yinglar. Короче, bolalar, shu bilan videomiz tugadi. Video yoqqan bo'lsa, 7 ta layk qilib beringlar. 3-qismini ham chiqaramiz. Ustoz, biror nima deb qo'ying. Xayr, obunachilar. Xayr hammaga. 7 ta layk sizlardan kutamiz.